Oltin O'rda va Amir Temur. Batuxonning 1241-yildagi yurishlari natijasida nihoyat Jo'ja ulusi shakllanadi. Uni rus yilnomalarida Oltin O'rda deb nomlashadi. Oltin Batu imperiyasining rangi edi va uning barcha saroylari oltin bilan bezatilgan edi. Shu sababli bu nom kelib chiqqan. Oltin O'rda Bulg'oriyani o'z mintaqasi bilan birlashtirgan. Shimolda chegara Rus knyazliklaridan o'tadi. Janubda Qrim qirg'oq shaharlari, Kavkazda Kavkaz tog' tizmasi va Darband, ba'zan Bokudan, sharqiy chegaralar G'arbiy Sibir va Sirdaryoning quyi qismidan, Xorazm va Urganch shahridan, g'arbdan Dnestr daryosi va uning atroflaridan o'tgan. Saroy Quyi Volga Oltin O'rda markazi sifatida tanlangan. Uning sharqiy qirg'og'ida poytaxt saroy tashkil etilgan. U xonlarning vaqtincha yashash joyiga aylangan. Bu joy bejiz tanlanmagan. Bu yerda keng yaylovlar, donga boy maydonlar va savdo yo'llari joylashgan. Ushbu yo'llarning eng muhimlari Volga bo'ylab parallel ravishda o'tib, Xitoy, Yevropa va Hindiston o'rtasidagi qit'alararo magistral bilan bog'langan. Misrlik mamluklar tufayli Suriyadagi joylaridan mahrum bo'lgan g'arb savdogarlari Qora dengiz sohilida o'zlarining hududlarini yaratish imkoniyatidan foydalanishdi. Venetsiyalik va genuyalik savdogarlar Qrimning sharqiy qirg'oqlari bo'ylab va Tandagi Don daryosi bo'yida savdo koloniyalarini tashkil qildilar. Bu esa Xitoydan Volga orqali shimoliy karvon yo'lining g'arbiy nuqtasi sifatida muhim ahamiyatga ega bo'ldi. Oltin O'rda xonlarining barchasi savdo sotiqqa homiylik qilib, unga davlat boyligining asosiy manbasi sifatida qaraganlar. Batuxon, uning ukasi Berke va ayniqsa O'zbekxon Oltin O'rda mulklari bo'ylab yo'llarda xavfsizlikni ta'minlash va ushbu yo'l bo'ylab savdo qilayotgan savdogarlarga har tomonlama yordam berish uchun eng qat'iy choralarni ko'rdi. Tan bozorlarida don, tuz, sharob, pishloq, ipak, hind ziravorlari savdosi avjida bo'lgan. Shuningdek, tatar va rus bolalari qullikka sotilgan. 1359-yildan keyin Oltin O'rdada feodal tartibsizliklar boshlandi. 20 yil davomida Volganing o'ng qirg'og'ini vaqtincha egallab turgan Mamayni hisobga olmaganda 25 ta xon almashtirildi. Saroy taxtida o'tirgan xonlarning aksariyati ba'zan 1 yildan kamroq vaqt ichida hukmronlik qilgan. Ular asosan Jo'ja ulusi qo'shinlarining chap qanotidan bo'lib, Sirdaryo hududidan chiqqan va o'zlarini Oq O'rda deb ataganlar. 1377-yilgacha Oq O'rdada hukmronlik qilgan Urusxon ulusning ikkala qismini ham o'z hukmronligi ostida birlashtirishga qaror qildi. Biroq unga keng feodal muxolifati va uning vakili, amirlardan biri Mingqishloq hukmdori Tuyxo'ja o'g'lon qarshi chiqdi. U qurultoyda Urusxonga qarshi nutq so'zladi va shu sababli darhol qatl qilindi. Amir Temur va To'xtamish jangi. Amir Temur Oltin O'rda voqealarini diqqat bilan kuzatib bordi. Uning o'zi bu boy hududlarni egallab olishga va karvon yo'llari ustidan nazorat o'rnatishga qarshi emas edi va shu bilan birga u Jo'ja ulusining ikki qismini birlashtirish natijasida yuzaga keladigan xavfni yaxshi bilardi. Shuning uchun u qatl etilgan Tuyxo'ja o'g'lonning o'g'li Oq O'rdadan qochgan To'xtamishni samimiy qabul qildi va o'z xizmatini taklif qildi. Taqdirning o'zi To'xtamishga Temurni otasining o'limi uchun Urusxondan qasos olishda yetkazgandek edi. To'xtamish Temur yordamida 1379-yilda Oltin O'rda taxtini egallab olishga muvaffaq bo'ldi. 1380-yilda Mamayning Kulikova maydonida mag'lubiyati To'xtamish uchun Oltin O'rda taxtiga yo'l ochdi. Xuddi shu yili u Kalka daryosidagi jangda Mamayni mag'lub etdi va Oltin O'rda xoniga aylandi.
Jo'ja ulusining ikkala qismi birlashtirildi va endi To'xtamish Temurning asosiy raqibiga aylandi. To'xtamish Oltin O'rda hududini kengaytirish uchun qator harakatlar olib boradi. Shu jumladan Kavkaz va Ozarbayjonda ham. 1385-yilda To'xtamish Tabrizni qo'lga olish uchun katta qo'shin yuboradi. Lekin Temur birinchi bo'lib zarba beradi. 1388-yilda u Xorazmga so'nggi yurishini amalga oshirdi. Ma'lumotga ko'ra, Xorazm hukmdori To'xtamish bilan ittifoq tuzgan va Movarounnahr muvaffaqiyatli bosib olingan taqdirda uni qo'llab-quvvatlashi kerak edi. Urganchni bosib olish qiyin kechmadi, chunki shahar deyarli mudofaa qilinmagandi. Sofiy sulolasi yo'q qilindi. Urganch aholisi Samarqandga ko'chirildi. Faqat 1391-yildagina To'xtamishga qarshi yurish paytida Temur shaharni qayta tiklashga buyruq beradi. Xorazm dastlab Temur davlatining tarkibiga kirdi. Keyin Temuriylar davlatining bir qismiga aylandi. Temurning Oltin O'rdaga qarshi yurishi. To'xtamishga qarshi Temur 1389, 1391, 1394-95 yillarda 3 ta yirik yurish qildi. Bu yurishlar Eron, Kavkaz atrofi va Rossiya janubidagi knyazliklarga qarshi yurishlar bilan birlashib ketdi. 1391-yilda Temur Samarqandda 200 ming kishilik qo'shinni tuzdi. Qishni Toshkentda o'tkazdi va uzoq yurishlardan keyin To'xtamish bilan Qunduzcha hududida Chistopol va Samara oralig'ida uchrashdi. Bu jang To'xtamishning to'liq mag'lubiyati bilan yakunlanib, juda shiddatli jang bo'ldi. Ushbu yurishda Temur Ural tog'larida abadiy yodgorlik qoldirishni buyurdi. Ulug'tov tog'ida, zamonaviy Karsakpay koni hududida u minora kabi baland monolitni ko'tarishni buyurdi va unda 1391-yil aprel oyi qo'y yilida Turon sultoni Temur Bulg'orlar shohi To'xtamishga qarshi 200 ming kishilik qo'shin bilan shu yerdan o'tgani aytiladi. Ushbu monolit Sankt-Peterburgdagi davlat ermitajida saqlanadi. To'xtamishning 1395-yildagi navbatdagi mag'lubiyati. Jangda g'alaba qozonib, juda katta o'ljani qo'lga kiritgan bo'lsa-da, Temur Oltin O'rda hokimiyatini hali tormor etmagan edi. Uning imkoniyatlari hali ham juda katta edi. Jang davom etdi. 1395-yilda Shimoliy Kavkazda Terek daryosi vodiysida yana bir jang bo'lib o'tdi. To'xtamish yana mag'lubiyatga uchradi va endi Temur Volga viloyatidagi Saroyberkaga yo'l ochdi. Bu uning eng muhim g'alabasi edi va u Rossiyaning markaziy o'rmonlarida yashirinib yurgan To'xtamishni ta'qib qilishga otlandi. Temur Yeletskga yetib keldi. Keyin janubga qaytib, g'arbdagi Dneprgacha bo'lgan hududni vayron qildi. Oltin O'rda xonlarining vayronkor yurishlaridan keyin Rossiya yerlari zaif edi. Ular Temurning yaqinlashib kelayotgan bosqiniga bardosh bera olmasdilar. Biroq bu bosqin yuz bermadi. Buyuk Temurning yurishi qanday oqibatlarga olib kelishini tasavvur qilib ko'ramiz. Tarixchilar fikriga ko'ra, To'xtamish bilan urush paytida O'rta Osiyolik sohibqiron qadimgi rus knyazliklari yerlarida harbiy amaliyotlar olib borishi mumkin edi. Oltin O'rdani yo'q qilish bilan birga Amir Temur ehtimol uning bir qismi Rusga zarar yetkazishi kutilgan edi. Rossiyada Dmitriy Donskiydan mag'lub bo'lgan Mamay Rossiyaning oxirgi va eng yomon dushmani bo'lmadi. 1382-yilda yana bir o'rdaxoni To'xtamish Moskvani yoqib yubordi va Moskva knyazini soliq to'lashga majbur qildi. Biroq Buyuk Temur siyosiy maydonga kirdi. Uning rejalari Oltin O'rdaning rivojiga yo'l qo'ymaslik edi. Ikki imperiya hukmdorlari o'rtasidagi qarama-qarshilik 5 yil davom etdi va 1390 va 1395-yillardagi urushlarning har ikkisida Temur To'xtamishni tormor qildi. Oltin O'rda bilan urush paytida Temur Volga bo'ylab yurib, hozirgi Saratovgacha yetib borgan. Safar davomida O'rda yerlari yakson va vayron bo'ldi. Ammo sohibqiron Rus yerlarining qoq markaziga yurish qilish niyatida bo'lganmi? Arab ma'lumotlarida aytilishicha, Temur
Moskva knyazligigacha bostirib kirgan va nafaqat bostirib kirdi, balki Moskvani talon-taroj qildi. Qunduz va Suvsar postinlar sanoqsiz darajada ko'p edi. Ular yaraqlab ko'zni olardi deb yozadi tarixchi. Muallifni atirgullar bilan taqqoslagan rus ayollari ayniqsa hayratda qoldirdilar. Moskva yakson bo'lgach, arab manbasiga ko'ra, Temur janubga burilib, yo'lida shaharlarni talon-taroj qildi. Bu yurishning yakuniy nuqtasi O'rda saroyining poytaxti bo'lgan deb ta'kidlaydi Yilnomachi. Tarixchilar arab yozuvchisining so'zlariga shubha bilan qarashadi. Chunki Temurning Moskvani bosib olganligini tasdiqlovchi boshqa manbalar yo'q. Tarixchilar qo'mondon haqiqatdan ham Rossiya poytaxtiga borishni niyat qilgan, ammo u hech qachon bunga erishmagan deb hisoblashadi. Rus yilnomachilarining bu voqealarga o'z nuqtai nazarlari bor. Ularning xabar berishicha, Moskvaga maxsus olib kelingan Vladimir ikonasi turkiylarning ulkan armiyasini to'xtatib qolgan. Yilnomalarda aytilishicha, Temurning tushida Bibi Maryam uni Rus yeridan chiqib ketishga undagan. Boshqa taxminga ko'ra, Temur Vladimirgacha bordi, ammo shunga o'xshash qarash uni orqaga qaytishga majbur qildi. Shuningdek, arab afsonalarida aytilishicha, Xizr alayhissalom Temurga zohir bo'lib, jang qilmaslikni, faqat o'z qudratini namoyon qilishni buyurgan. Afsonaga ko'ra, Temur 2 yashar ayg'irni shahar devoriga tashlagan va devor qulaganida sohibqiron shunday hayqirganki, askarlar dahshatdan karaxt bo'lib, ranglari devordek oppoq bo'lib ketgan.